Bu videoni oxirigacha ko'rsangiz, siz hech qachon kredit kartalarini boshqa olmaysiz. Nima uchun? Chunki kredit kartasi bank sizga bergan sovg'a emas. Kredit kartasi bu sizni qarzga botirish uchun o'ylab topilgan tuzoq. Agar videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, siz qanaqa qilib bu tuzoqqa tushishingiz va kredit kartasi tomonidan o'ylab topilgan tuzoqlarni hisob bilan, raqam bilan va statistikalar bilan sizga tushuntirib beraman. Tayyormisiz? Unda boshladik. Eng birinchi kredit kartasi 1950-yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida paydo bo'ldi. Maqsad oddiy, odamlar uchun to'lov tizimini soddalashtirish. Lekin buning ortida umuman boshqa maqsadlar yotgan. Eng birinchi bo'lib kredit kartasini yo'lga qo'ygan Diners Club kompaniyasi birinchi yilning o'zidagi eng katta daromadini faqatgina foizlardan olgan. O'tgan 70 yil ichida bank kartalari butun dunyo bo'ylab tarqaldi va shu 70 yil ichida bir necha 100 millionlab insonlar qarzga botishdi. Va bugungi kungacha butun dunyo bo'ylab 208 milliard kredit kartasi muomalada mavjud va ularning barchasi faqatgina foiz uchun ishlashadi. Ya'ni siz kartani ishlatasiz, daromadni ular ko'rishadi. O'zbekistonda kredit karta bozori so'nggi yillarda tez o'sdi. Banklar har biri o'z kartasini chiqarmoqda. Reklama hamma joyda. Televizor, Telegram, metro reklamalarda nima ko'rinadi? Xarid qiling, keyin to'lang. Limitingiz 10 million so'm. Birinchi oy foizsiz. Bu reklamalarning ortida nima yashiringan? Keling, birma-bir ko'rib chiqamiz. Ko'pchilik reklamalarda bitta raqamni ko'radi. 24% yoki oyiga 1%. Keling, sizga men bitta narsani aytaman. O'zbekistondagi kreditlarning foizi yiliga 28 dan 48% gacha. Xo'sh, bu nima degani? Siz 1 million so'm qarz olsangiz, yiliga 280 mingdan 480 ming so'mgacha faqat foiz to'laysiz. Ortiqcha pul, biror narsa olmaysiz. Faqat qarz uchun jarima. Har bitta kredit reklamasida bitta so'z bor. Foizsiz davr. 30 kun foizsiz, 50 kun grace period. Bu nima degani? Birinchidan, ko'pchilik foizsiz davrni to'liq ishlatmaydi. Ular to'lov sanasini unutadi yoki bilmaydi. Ikkinchidan, foizsiz davr faqat yangi xaridlar uchun. Agar avvalgi oydan qolgan qarz bo'lsa, foizsiz davr bekor bo'ladi. Bu deyarli hech kim bilmaydigan qoida. Uchinchidan, eng muhimi, foizsiz davrda to'liq to'lamasangiz, bank foizni butun summada hisoblaydi, faqat qolgan qismida emas. Misol, siz 2 million so'm sarfladingiz, 1 million 900 ming so'm to'ladingiz, qoldiq 100 ming so'm. Bank foizni 100 ming so'mdan emas, balki 2 million so'mdan hisoblaydi. Bu retroaktiv foiz deyiladi va bu haqida reklamada hech qachon aytilmaydi. Kredit kartasi tarixidagi banklarning eng foydali ixtirosi nima bilasizmi? Bu minimum to'lov. Ya'ni siz qarzni birdaniga to'lay olmaysiz. Bank bo'lsa sizga uni bo'lib to'lashni imkoniyatini beradi. Bir qarashdan bu rahmdillik, insonparvarlikdek tuyuladi. Lekin aslida qanday ishlaydi? Bank aynan mana shu joyda sizni orqangizdan daromad qiladi. Keling ko'rib chiqamiz. Sizda 5 million so'm kredit karta qarzi bor. Foiz stavka yiliga 36%, oyga bo'lsa 3% dan. Minimum to'lov har oy qarzingizning 2%, ya'ni 100 ming so'm. Savol: faqat minimum to'lov qilsangiz qarzingizni to'liq uzish uchun qancha vaqt kerak? Javob: 30 yildan ortiq. Va siz jami 15 million so'mdan ko'proq to'lagan bo'lasiz. Ya'ni 5 million so'm qarz uchun 15 millionlik to'lov. Bu raqamlar to'g'ri. Bu sof matematika. Lekin hech bitta bank sizga bu haqida reklamalarda aytmaydi. Chunki bu ularning biznes modeli. Minimum to'lov bu qarzdan chiqish yo'li emas. Bu qarzga botish yo'li. Bank sizdan har oy minimum summa oladi, lekin uzoq muddatda oladi. Siz shunchaki yurgan joyingizda qarzga botib borasiz. Chunki qarzning asosiy qismi emas, ko'proq foizini to'layotgan bo'lasiz. Kredit foizi bu banklarning faqatgina birinchi daromad manbai. Ular sizdan yana 7 xil yo'l bilan pul olishadi. Hozir bularni barchasini birma-bir ko'rib chiqamiz. Birinchi, yillik xizmat haqqi. Ko'pgina kredit kartalarida yillik 50 mingdan 300 ming so'mgacha xizmat haqqi bor. Siz karta ishlatmasangiz ham bu to'lov avtomatik yoziladi. Ko'pchilik buni bilmay to'layveradi. Ikkinchi, kechikish jarimasi. Bir kun kechiksangiz ham jarima. O'zbekistonda bu 10 mingdan 50 ming so'mgacha, oyiga bir marta kechikish, yiliga 120 mingdan 600 ming so'mgacha qo'shimcha pul.
Uchinchi, limit oshirish jarimasi. Limitdan 1 so'm oshsangiz ham maxsus jarima. Ba'zi banklarda limit oshirishiga ruxsat beriladi, ammo katta to'lov bilan. To'rtinchi, naqd pul olish komissiyasi. Kredit karta bilan bankomatlardan naqd olsangiz 2% dan 5% gacha komissiya. Yana darhol foiz boshlanadi. Foizsiz davr yo'q. 10 ming so'm uchun ham darhol foiz. 5. Xorijiy valyuta konvertatsiyasi. Chet el sayohatida yoki xorijiy onlayn do'kondan xarid qilsangiz ham 1% dan 3% gacha konvertatsiya to'lovi. 6. Balans transfer to'lovi. Bir kartadan boshqasiga qarz ko'chirsangiz 3% dan 5% gacha to'lov to'laysiz. 7. Bayonnoma va SMS to'lovi. Ba'zi banklarda qog'oz bayonnoma olish va SMS xabarlari ham pullik hisoblanadi. Kredit karta bu psixologik qurol. Ana endi videoning eng muhim qismiga yetib keldik. Hech qaysi bir kredit kartaning dizayni shunchaki tasodifan yaratilmagan. Ularning hammasi siz ko'proq to'lov qilishingiz uchun moslashtirilgan. MIT Texnologiya instituti tadqiqoti shuni ko'rsatadiki, odamlar kredit kartasida to'layotgan paytida naqdga qaraganda 12% dan 18% gacha ko'proq pul sarflashadi. Sababi oddiy. Agar naqd pul bilan to'laydigan bo'lsangiz, pul qo'lingizda va siz qo'lingizdan chiqib ketayotgan pulni ko'rasiz va miyaga og'riq, ya'ni signal yetib boradi. Kredit kartasida bo'lsa qo'lingizda pul yo'q. Siz shunchaki havodagi narsani to'layapsiz. Bu yerda hech qanday signal yetib bormaydi va siz bexavotir xaridlarni amalga oshirasiz. Banklar bo'lsa buni juda ham yaxshi bilishadi va undan mohirona foydalanishadi. Bir kuni bank sizga SMS yuboradi. Hurmatli mijoz, kredit limitingiz 5 million so'mdan 10 million so'mgacha oshirildi. Ko'pchilik buni mukofot deb qabul qiladi. Bank menga ishonyapti, men yaxshi mijozman deydi. Haqiqat esa umuman boshqacha. Limit oshirildi degani bank sizga ishonyapti degani emas. Bank sizni orqangizdan ko'proq daromad qilmoqchi. Ya'ni limit oshirilsa siz ko'proq qarz olasiz. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, limit oshirilgandan keyin oxirgi 3 oy ichida siz 40% gacha ko'proq qarz olgan bo'lasiz. Kredit karta ilovasi qanday ishlaydi? To'lov juda ham oddiy. Bitta tugmani bosdingiz, 2 soniya ichida to'lov qilasiz. Lekin to'lovni qaytarish juda ham qiyinlashtirilgan. Dizayni qiyin. Chunki oddiy. Siz oson qarz olishingiz kerak, qarzni qaytarishingiz esa qiyinlashishi kerak. Chunki ular qarz muddati o'tib ketgandan keyin aynan foizni orqasidan daromad qilishadi. Dizayn ham aynan shu strukturaga moslashtirilgan bo'ladi. Qarz spiralining 6 bosqichi. Bugun men sizga haqiqiy qarz spiralining 6 ta bosqichini ko'rsataman. Bular shunchaki xayoliy emas, ko'pchilikning boshidan o'tgan narsalar. Birinchi bosqich: boshlanish. Kichik xarid 500 ming so'm. Keyingi maosh kelganda bemalol uzib olaman. Ikkinchi bosqich: kechikish. Maosh keldi, boshqa xarajatlar ham bor. Minimum to'lov to'landi. Qolgan 400 ming so'mga foiz qo'shildi. Uchinchi bosqich: odatlanish. Endi kredit karta favqulodda hol uchun emas, kundalik xarid uchun. Limit 3 million so'm. Siz 2 million 800 ming so'm ishlatdingiz. To'rtinchi bosqich: limit oshirildi. Bankdan SMS keladi. Limitingiz 6 million so'mga oshirildi. Siz rahmat deysiz. Xarid yana davom etaveradi. Beshinchi bosqich: favqulodda hol. Kasallik yoki ish yo'qotish yoki boshqa muammo. Kredit karta favqulodda pul sifatida ishlatiladi. Qarz 5 million so'm. Oltinchi bosqich: tuzoq yopildi. Maosh foizni qoplamaydi. Boshqa kredit olib, bu kreditni to'laysiz. Bu spiral hal qilinishi juda qiyin. Bu birovlarning hikoyasi emas. Bu kredit karta statistikasining haqiqiy yo'li. Endi sizga bitta savol. Siz bank foizini to'lash uchun ishlayapsizmi yoki o'zingizni orzu maqsadlaringiz uchunmi? Pul bu bitta vosita. Uni o'zingiz boshqaring. Bank emas. Agar video manfaatli bo'lgan bo'lsa, uni do'stlaringizga, yaqinlaringizga va oila a'zolaringizga yuborib qo'ying. Ular uchun ham albatta manfaatli bo'ladi va ular ham foizga, qarzga botib qolishdan qutulishlari mumkin. Agar siz O'zbekistondan turib Xitoy, Koreya, Rossiya, Turkiya va boshqa 50 dan ortiq davlatlarga pul yubormoqchi bo'lsangiz, Unired ilovasidan foydalanishingiz mumkin. Ilova 10 yildan ortiq vaqt davomida o'z faoliyatini yuritib keladi va O'zbekiston bozorida yetakchilardan hisoblanadi.